Iltimos, bu lavina. Qani ilohi omin. Och qo'lingni. Yurtboshimiz baxtimizda sog' salomat bo'lsin. O'z ishlarimni rivojini bergin, qolganlarini o'zing bilasan. Omin, Allohu akbar. Bizdagi vatanparvarlar ko'paysin. Ertaga yiqilsang telefon qilsa olib kirib kelishdi aka. Fayzimizni ber. Vatanparvar eshitadi. Nima qiladi? Qani boshladikmi? Ketyapti, запись da bor bu joylar. Gaplashib yuborib, gaplashib. Ha, yo'q. Запись boshlandimi? Запись boya boshlang. Biz ketamiz. Nega? Yarqiramasa reklama bo'lmaydimi? Yo'q. Ixani qonida jadidlar qoni. Seni qoningda jadidlar qoni. Yaxshi, yaxshi. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlar bilan har doimgidek Biza har doimgidek emas, уже reaksiyam полный komplekt bo'ldi, do'stlar. Qaranglar. B I Z A. Yo, bizig'i bo'lmaydi-yu. Bizig'i jamoasi. Nega yomon emas? Jaranglashini qarang. Biziq. Biziqlar. Biza jamoasi. Qaysi biri zo'r tushadi? Bizami yoki biziqmi? Да, albatta Hamma kommentariyada biziq yozib qo'yinglar. tanlaydi konkret. Biziq emas, g'il oxiri g'i. Qaynat emasmi? Yo'q, biziq. Qayrog'och. Do'stlar, bu sostavni yig'ishni o'zi bo'lmaydi. Bilasizlarmi? G'ayrat degan samolyotlarni pulini olib berdim. Bu uyga olib berdim. Namangandan olib keldim. Tankani Tanki bir soat- san kim, bu kim? Sen kimsin? Bu kim bu? Men kim? Man sizga planshetimni ko'rsataman. Xo'p, unda like bosib, obuna bo'lib, kommentariy esinglardan chiqmasin do'stlar. Aytgancha, bundan oldin выпуск imizda chat ruletka chiqargandi esinglarda bo'lsa, agar ko'rmagan bo'lsanglar ko'rib qo'yinglar. Ko'pchilik noto'g'ri tushunishibdi, undan reaksiya yaxshi deb jigarlar. U U qo'shimcha rubrika Да. bolalar. Agar yoqsa, yaxshi просмотр yesa, u дальше съёмка bo'laveradi. Да. U reaksiyani o'rnini bosmaydi. Ya'ni reaksiya har doimgidek har odda chiqaveradi. Agar chat ruletka sizlarga yoqadigan bo'lsa, uni Qo'shimchasi. haftani o'rtasiga qo'shimcha qilib ketamiz. Bu hammasi расход. Mana buni o'zi olib kelishi o'zi Jennifer Lopezdan ozgina arzonroq. Ozgina. 5000 berganing shunga ham aytdingmi hozir? Sizlarga bu Wow. как bonus bo'lib kirib ketaveradi akalar. Agar yoqayotgan bo'lsa, kommentda yozib ketinglar, joninglar sog' bo'lsin. Obuna bo'lib ko'rmasdan, obuna bo'lib qo'ygan yaxshiroq. Короче, To'g'ri. cho'kyapman, ketdi, boshladik. 40 minutdan bir salomlashyapmiz. Ovozini eshittirib ochishingiz kerak edi, shuni. Yo'q, o'sha pullar turishdi lekin bor. Va! Bizda ham bo'lsa ichardik. Orqa zo'r yonyapti-da, choy qaynayapti. Akalar, yaxshi yumorlar tayyorlab qo'yganman. Tayyor turinglar. Day on your own, and here it goes. I'm just Ne, nimaga iminni Oreodan boshladik? Nima sababdan iminni Oreodan boshladik buni? Voy baba. Nima yomon aka? Просто 3 kishi turib, keyin shokolad ko'rsatib. Shokolad nimasi yomon? Nimasi yomon Nimasi? shokolad? Voy, tanga g'alla. Voy, tanga. Nima bo'ldi tankaga? Deb tushunmadim, lekin bu yumor nima? Anu ping qo'yilsin ping. Mana shunaqa vaziyatda qo'yinglar, biz tushunyapmiz. Ha? Bizani pingni baland qilib qo'yadi marrazda bilasan. Hayratda jajda qolib ketibdi pinga. E'tibor bermaydi beradi. Antenna chiqadi-ku, men oxirida turardim. Siz reaksiyaga qo'shilgandan keyin men bitta tepaga. Og'adan keyin siz urgingiz ko'tarilib ketdi lekin. Ikkita ko'tarildi. O'sish bor. Turalev, Turalev, Mana Turalev, qilaman Turalev. sochimni. Anu bolani. Qiling aka. Men ham shunaqa qildaman sochimni. Bu mana shu Qizil ko'k yashil. Qizil ko'k bo'yatib qilaman, kam тем более mana shuni. Qachon? Bu bilan Yo'q, qo'yinglar. Erkak aytdimi, bajaradi. Bajarmadimi, demak u hazillashgan. Самоуверенность imni oshiraman deb zalga chiquvdim. Nabira to'p ketdi. Hali shkaf broller bolalarni ko'rib. Hali bolalar bor, tupurganda testosteron tupuradigan muchali protein bolalar bor. Testosteron tupuradigan deydi. Kerak, kerak. O peshona mira-mira bo'lib ketgan, tomirlari shunaqa katta mahallarga tomirlaridan she'r yozib olgan bolalar bor. Tomirlariga she'r She'r yozib yozib olgan. Go'shidan albastir chiqadigan bolalar, to'g'risi. Voy go'shidan. Kerak. Ashlarni ko'rib, nabira to'p ketdi. Aka, nimaga tayyorlanyapsiz, bilmadim, omma tayyor, to'g'risi inglizchani o'rganib Tayyorsiz deydi. Andijoncha. Dana White UFC desangiz, Jon Jonsman qo'yib beradi сразу desam, uka, тренировка ni boshlaysiz, ko'p gapirmay suvni ol dedi. Nima deb javob qaytaraman? Qanaqa o'qitaman uni? Aziz Estet videolarini ko'rganman deb o'qitaman. Ko'rganman deb turib qo'yadi. Подписка bosgan. Yo, Bekzufar aka menga подписка tashlagandek o'qitaman. Uka, тренировка ni Beknazar aka boshlaymiz demoqchi Beknazar, bo'ldi. Bekzufar aka. Ha, bo'ldi. Biz dedim, Beknazar aka ham siyli. Toshlardan boshlaysan deb, hali rangli toshlar ko'rsatyapti. Ustida Baby Shark deb yozilgan delfinni rasmi tushirilgan. Tosh ko'taraman. Delfinni rasmi bor deydi. Pastda haligi aka o'zi ko'taradigan toshlar turibdi. Qoni bilan barmoq izlari chiqib qolgan. Ha, bunga anaqa Baby Shark anaqa o'zida qonlar chiqib qolgan barmoqlar deydi. Men tosh ko'taryapman, aka oldinda скакалка da sakradi, uchib ketib qolay dedim. Konditsioner tashqariga sovuq havo haydaverdi. Boshqa mahal тренировка qilinglar sizlar, to'g'risi. Bizga o'xshagan bolalar ham тренировка qiladigan mahal qilib Zalga chiqqanda gapir, biz ham shunaqa bo'lyapmiz, Omar aka. Shunaqa bo'ladi. Anu yoningizda Birinchi emas, 20 kilo, shunaqa. 25 kilo ishlasa, siz 4 kiloda ishlashga xijolat qilib ketaversam bo'larkan deb turasizda. Mandek bolalar yuradi, yuradi. Bilmasdan anu Bo'g'oz man ko'taradigan anaqada shtangada ikkita 5 qo'yuvdikda, o'shani yechib yerga qo'yib qo'yibman, yani kuchim yetmaydi-ku ani ko'tarishga пока boshida. Haligi buqa kelib Mana toshlar qo'ysalar. tashlab qoldi hali kuni. Bo'ldi, брат, dedim. Gul bahbah. Alloh. Bah bah. Yo'q, parasita. Yomon tushadi lekin ha, Ha, tanka. bechora ko'tini xillab ketdi. Дорогой дневник deb. Voy, buni не передать словами. Ay, gif o'shanga qo'yib qo'ygan ekan. Ah, hiydagani, Gulsan. Да. Bu bechora rosa zo'r. Uni. Ay. Xursand tushib ketyapti lekin bu. E, mototsikl ham ketdi ha, tanka. Ha, adamlarda. Odam farqi yo'q. Orqadagi Нет. Ferrari. 22 Rolls Royce. yoshgacha odamlar. Tempalgin. Nurofen. Buni bilasizlar aka. Tanka nima qilsa, bu tanigan. Yo, bir marta topdim unaqa. U boshqa payt unaqa kelmaydi. U hamma dorini biladi degani emas bu. Xo'rami yo'qmi? O'rganib qolgansiz u, nima? Xo'rami yo'q. Men faqatgina Norma Dipin bilan Faniganni bilaman, bo'ldi. Давление ko'tarilganda eng bosh og'rigan. Xudo bor hali sallaga. Qarab tur. Sanlar ham kelasan shu yoshga. Salla ham bizani yoshimizga yetarsanlar. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Opa. Opa, orqada lekin yomon fon. Voy, sumkami? Mana bu bo'ynidagi цепь o'sha sumkani цепь i. Onasini Voy. Nima? Voy, sumkani qidiryapti. Yo'q, sumka yo'q u menda. Yo'q, man G harfga qaraman. Ha. Voy, mara. Sun'iy intellekt yaxshi narsa-da, aka. Да, Juda yaxshi narsa. Mana shu narsalardan zo'r qilishyapti lekin. Gap bo'lishi mumkin. Voy barmog'ini. Voy barmog'ini. Voy, og'zida turibdi barmog'i. Voy. Mo'jiza. Брат, konkret ishonib qolyapti. Hamma anaqa G'ayrat akadaqa reaksiya qiladi o'ylaganda. Nima degan tepada? Miyamdagi oxirgi tomirim. Asab tolammi tepa? Ha. Lekin брат zo'r qildi-yu, zo'r qildi. Zo'r, a? Oxirida Cho'tka. og'zidan chiqarib qo'liga yopishtirib qo'ydi-ku. Вообще gap. Sensatsiya bu. Qoyil. Buning uchun like. Milotingizdan Like, aslan, like. taraflarni Обязательно olib yotibsiz. kommentariyada ham shular брат uchun like deb qo'ying. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life. Нифига себе, брат, lekin omon yomon. Qanaqa эпичный yurdilar. Эпичный yurib qo'yuvdilar. Aura emas, Laura. Zo'r kelyotuvdi lekin, брат, bor. Такой Yomon qarab chiqdi. Медленный qilib. Kadrlar ham zo'r. Muzikalar ham dahshat tushgan. Да. Ne, man mana shunaqa muzikalar topolmayman, ey. Montajgami? Montajda qo'ygan nuqul anu nima deydi, anu epidemikdan olishadi, qanaqadir yemagan anaqalar bor muzika. Yandex Musicda bo'ladi aka. Hamma montajga man olaman. Qayerda bunaqa muzikalar? Voy, hazillashyapsizmi? Yandex Musicdagi aka, четкий muzikalar, любой anaqa nima videolaringizga ham siz qo'yib ketsangiz bo'ladi aka даже. Ishlatasizmi Yandexdan? И, конечно, aka, тем более agar Yandex Plusni mana shu kunlarda sotib olsangizda, 3 ta moshina ham yutib olishingiz mumkin aka. Yo'q. Ha. Ertagini ham lekin yomon qilib yuboradi. Vo, aka, Uchta muzika, uchta moshina и Yandex qanaqasiga? Aka, Yandex Plus подписка ni sotib olasiz и avtomatik qatnashasiz aka. Тем более Yandex Plus sotib olsangiz, Kinopoisk lar, podkastlar, mana bunaqa muzikalar hammasi mana shuni ichida bo'ladi aka. Voy. Qani? Zo'r. Просто saytga kirasiz, описание и все. Bosinglar, uchta moshina. Да. Bitta lag'mon olib berib, reklamaga tushirtirib beraveradi endi bular. Voy, bachcha. Kim to'ladi o'zi lag'mon? Joyi. Voy, bechora bu. Bu video mani kanalimda chiqadi akalar. Bu to'lovdi yo'q. Reaksiya atmay. Kechiringlar. Yo, bu o'zi ham g'alati turib olibdi. Mana bunaqa. Bu emas, keyingisi. Yo, bildim, bu narigi. Sal qomati tegdi bashara. Tegdimi? Bunaqa o'rtoq bo'lgandan bilmadim lekin. Anaqa boshiga bitta urib qo'yadi. G'irt g'ayratda o'zi bor, maraz. Yo'q, e. Mana shunaqa odati bor. Yiqilib tushganmi? Yo'q, urgani. Ha, urganmi? Ha, buni unaqa urgani bor, qanaqa bilasizmi? Ana. Bundoq ovqat yeb o'tiramiz. Tanqa deb qo'yadi. Shu bilan mana qiz deyman. Ko'ti qishtirgani bilinib turadi shunda. Voy. Voy, ketib qoldi u mana. Voy, maraz, yomon qilibdi lekin. Haligacha qotib qoldi. Ha, o'ylayapti, nima bo'lyapti hozir bitta. Sun'iy intellekt bu. Qadar. Yo, sun'iy intellektdi bu. Qarang, mana qimirlayapti 5 minggacha o'zi. chiqib turib qaytib tushdi. Ha. Bitta man emas, Ko'rdinglar? Мозгов у меня нет, господа, но зато есть идея. Sizlar anu pinkni не то qo'yyapsizlar-da, вообще. Tushunyapsizlar? Joylarni almashtirishinglar kerak. Instagramda qaysi maraz qo'yadi pinkni? Ha? Qaysi biring qo'yasan, Loyla? Va qaranglar, ping нормально ishlayapti bizada. Hozir keladi aka. Bechora. Tushunmasangiz chapga chop qo'ying. Yaxshi. Ha. Voy, oyog'i bir nimadir. Qaramasdan hozir tiqib yuboradimi deb turuvdim. Bir salto otib yubormadi. Да. Unga maqtanmash kerak edi aka. Ha. Расстанемся. Ha. Voy, chiqib ketyapti hozir lekin hozir. Voy, mana bu Voy, ham bu yoq подыграть qo'shilib qilib ketdi, подыграть qilib. Mana bu yeydi. Voy, og'zidan suv oqib ketdi. Mana bu ikkita yevordi. Voy. Shu bo'ladi. Sultonni pishmaganini shunda chaynab yuborsangiz nima bo'ladi? Shunaqa bo'ladi-da. Mana bu Sho'rmi bu? Ikkinchi mana bular ping yaxshi ekan aka, qarang, bir-biriga connect zo'r qildi, bor. Pingi yaxshi ekan deydi. Voy. Блин. Ёб. 100% gap yo'lagan. Aka tushga ham ulgurmadida suvga, полный погружение ga ham ulgurmadi aka. Ana u bilmay qoldi. Yarim yo'lda ketib qoldi. Orqaga qarab turibdi, otgan jinni. Qiyaven deb yozib ham qo'yibdi uni. Marrasida. Да. Tilla baliq. Yo'q. Voy harom. Voy, Dabbami bu? Nima nima qildi? Bizlarni yedirish. Yo'q. O'tkazaman reaksiya. Mana shuni gapi hozir o'zini tilida haromi degan bo'ladi. Jangan bikin tambah stres ya. Kita ini udah stres sama kebijakan-kebijakan pemerintah ini. Jangan Bapak bikin tambah stres lagi. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Ko'rami yumur degan. Bu biladi, Men konkret. Tailandga borganim to'g'ri, lekin tailandcha biladi degani emas bu degani. Bu tailandcha gapirdi. Tailandchami bu? Bilmadim. Bu tushunardi. Siz nimaga bundan so'radingiz? Namanganlik deb o'yladingizmi buni? Bu ham namanganlik. Siz ham Namangandansiz a? Qattiq bo'ldi aka. Farid aka. Men yo'qolib qoldim. Молодец. Eshikni oldida. Tanka o'zingizni ko'rdingizmi? Ha. O'lib uxlab qolibman. Shunday uyga borib uxlab qolibman. Yo'q, lekin bo'ladi man. Qo'ysa, o'tiring. Men darvoza Yo'q, Sizga shundoq kiradi, yarimda qolib. Bechora tanka. Qiynaladilar. Tankaga ham Tanka. bu. Pul ishlatishni o'zi bo'lmaydi, do'stlar. Dollar olib beraman. Hamma ekrandan artadi. Qiyin kolbasaga ham pulimiz bo'lmagan. Qo'y, bola tushib ketyaptimi? Bola yiqilyapti. Kravatda. O'shani tezlashtirishyapti. Hozir anavi прикол larda chiqyapti-yu. Boshida anaqa qiziq momentini qo'yib yuboradi, Qiziq bilasizmi? momentini boshiga tik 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 berib qo'yadi. O'sha narsada keyin ko'rasan oxirigacha. Voy, turib ketdi bola. Mana qarang, boshlanishiga qarang. O'lib qoldi Muhammadjon. Hamma yo'qmi? Tushundingizmi aka? Da. Да. Tushunmasangiz gap hech. Yo, tushundim. Yo, tushundim, lekin unchalik kulgili bo'lmadi menga. Ha, yo'q. Bola yiqildi. Vo. Yo'q, kulgili emas demoqchiman. Ha, to'g'ri. Sen kulib o'tiribsan. Chertib yorib beraman deyapti. Qani chertingchi? Ayyo. Chertinchi, siz qo'yasiz. Bo'sh ekan bu bola. Patga-ku bu. Voy, aytdim-ku. Bu Mana Chertish. urib ketishi. Aha, yorib qo'yasiz aka. Bunaqa bunaqa Yo, o'ynab aka, anu qolsangizmi? qo'lni qarang, mana shuncha-ku. Tigrni qo'liga o'xshaydi-yu. Damian Tigr. Akaning qo'li baquvvat ekan. Bittada yordi lekin, qarang. Adashib o'ynab qolsam. Voy, zo'r bo'lardi aka. Borib hamma tarzini chertib ko'raman. Yorilganini olib Hech keling. qachon olmasa kerak. Lag'mon yedirib aldab reklamaga tushirgandan ko'ra oldin bir tarvuz olib bering bir odamga o'xshab. Ha. To'g'ri. Suvdan-chi. Berma. You operate that arm when it's not attached to you. Yes. So that's the thing, and we've posted about it on social media, and that's what everybody is like, this is crazy, mind Oh, we've got to see this. We have. I'll just help to the Completely wireless, so you can actually just detach the hand like that. You're thinking about it. And I can still operate it the same way as if it was attached. Make it move. That is Across the table. That's unbelievable. Yeah. So it can do little tasks. Could you Обязательно yonida turish shart emas ekanda unda. Да. Voy! Yomon anaqada miyam. Opa, harom. har xil maqsadda ishlatishi mumkin buni. Ha, masalan, yotganda pult kerak bo'lsa, bunday qilib qo'lni qo'yib yuborib, Chup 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 chup. Cho'kyapsiz. Voy, nafaqat yotganda. O'ylayapman-da, kelmay qolyapti hozir. Billat, nima qilsak ekan, a? Turganda ham ishlatsa bo'ladi. Ha, o'tirganda ham. Yo, masalan, uni olmoqchisiz. Buzuqlarni qara hayvonini. Yo'q, aka, bu buzuq aka, man u Buzuq emas. narsa olmoqchisiz, qo'lingiz yetmaydi. Bunday qilib barmoq qo'yib. Qo'yib olsangiz o'zi borib keladi. Siz nimani tushundingiz? Voy, dardi xayoli boshqa narsa ko'ryapsizmi? Qarib quyilmagan Qarib chol. quyilmagan chol, ha. Cho'kyapsiz. Hayvoni buzuq manmi yo'q bularmi? Yo'q, biza nima? Biza посуда yuvishlarni, kir yuvishlarni, shularni nazarda tutyapmiz. Ha. Ha. To'g'rimi, Ixa? Katta chol. To'g'rimi? Meniki to'g'ri, bularniki ozgina qiyshiqroq. Men to'g'ri aytdim-ku. Yo'q. Ketdi. Da. Suvingizdan iching, suvingizdan. Ko'rsatib qo'ying. Ha. Balla, balla. فقرة كرة وسلة، يلا واحد اثنين ثلاثة. ركزي انت. محاولة أخيرة، محاولة أخيرة. يلا. فقرة Uni sezib qochsa, qochuvdi ham baribir. 3 marta debdi endi. Voy. Yo, uchinchisi tepishdan oldin qochyapti-da o'zi. Yana menga tepatdi dedi, yana shunga tepdi. Ancha opa xotini ana buni olgani kelganda. Telab. Bir qo'chyapti. Hech kim ishonmaydi aka, Travis Scott qo'l qo'yib bergan desa. Videosi bor ekan o'zi. Shu video bilan qo'shib sotadi. Videosi bor. Proof bor. Зато какое видео, доказательство deydi. Tushundim, bildim, chunki siz gapirib turing, achab. Yaxshi. Yana bir прикол bor. Bunday o'tirsa, "Papa" deydi. Siz boshqacha tushunolmadingiz aka? Yo'q, tushundim. Buni telefonda Hozir ko'rish kerak. hozir хотя бы xayolim buzuq bo'lmay boshqacharoq odamni tasavvur qiluvdim, lekin Nima bu yerda hozir? Nima? O'tiradan so'raymiz, tushuntirib bersin. Nima? Buni telefonda ko'rish kerak-da aka. Yo'q, o'sha. Tinga qidiryapti mani. Qara, yo'q, telefonda ko'rish kerak emas. Bundaroq qilginki. Bundoq yaqinroq kel. Ha. Yo'q, pastroq tush, pastroq tush. Ha. Nima ko'rinyapti? Hech narsa. Mana bu yerda nima ko'rinyapti? Ana nuqta turibdi, Playniki. Yo'q. Jigar. Bundoq qaragin. Ya endi o'zi ko'rdi deylik. Keyinchi дальше. Undan keyin ham hazil bor-da. Hozir o'ylayda men. To'xtanglar. U birinchi etapida. Qo'rqmang, Ha, bu o'ting, keyingi shunaqa hazil ham yo'q. bor. Sen o'zingizni ko'rdingiz deylik, aka, o'zi отражение. Ha, отражение. Undan keyin bor-da. Undan Nimaga keyin odamlarni o'limiga sabab o'limiga bo'lganman sabab? deb o'ylaysiz? Bir 2-3 trillion bo'lsa kerak. Qisqa qilib olgan. Yo'qmi? Sekin yarim. Yo'q. 5 soat ish qilib mumkinmi? Tushunmadim deydi. Men unaqa qilmaganman. Ya, men uni ishlar bilan shug'ullanaman. Nima ish? Aka, o'yin haqida ketyapti. Gamer siz aka. Nechta odam Qanday? o'ldirgan? Nechta personajlar Necha o'ldirib million odamni o'ldirib yuborgan. To'g'ri. To'g'rimi? Ha, albatta. Nechta PUBGchi odam bosib tashlagansiz? Ha, bo'lishi mumkin. Dizemos não ao racismo. Nein zum Rassismus. Nee till rasism. Nee tegen racisme. No to racism. No al racismo. Voy Marat! Qo'rqiraman. Qo'rqiraman. Dizemos não. Mana bu gif yo'q bir. Yo, u gifga mayli, anta ham ko'rmadingizmi? Ko'rdim, o'shanga. Qo'rqiraman. Can you hear me? I'm just high. Voy. Satisfaction. Ton, ton. Maraz. Yo'q. Sekinroq. His qilmadi. Qo'shiq. Voy. Cho'kyapmiz keyingisi. Keyingi tez o'tib ketish kerak ammo. Да. Здравствуйте, меня зовут Леонид, мне 42 года. Продолжается мой туристический круиз по Средиземному морю. Вот я загораю на солнце, пью juice. Nima dedi? Juice. Yo, mani juice mayli undan oldingi gapni anaqa qildi. Загораю на солнце dedi, orqasi yomg'ir yog'yapti. Ha, yo'q. Bolat развал i ketib qoldi lekin voy astag'firulloh. Bo'zarib ketdim amma. Aka, bu effektmi? Mana ham shunaqa deb Effekt, o'ylab. ha? Прикол qilgani. Здравствуйте. Oh, yo'q, hamma video shunaqa ekan. Ko'raylik qiziqishga. Давай, 11. Видели новости о том, что на Землю летит. Здравствуйте, меня зовут Леонид, мне 42 года. Здравствуйте, меня зовут Леонид, мне 42 года. Faqat O'zbekistonda demay shu narsani, anavi indusda qilardi shu narsani bor. Turklar qiladi. Yo'q, indusda qilardi. Ana мороженое oldida ikkita ona bola o'ynardi. O'zbekiston hakamida Seulmunga o'xshayapti lekin bor. Ha, O'zbekistondan bu. O'zbekiston. Ha, o'sha Indiya-ku. Ya, man qizim Indiyaga. Bir shou Turkiya. Ya o'zlari, manimcha. Turkga o'xshagani u. Turkga o'xshamayapti. Qayerda unda u? Yo'q, O'zbekiston emas. Bashara o'zbekman deyapti-da deydi. Yana oldinga. Minuto para que esté en la casa. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Землетрясение yomon bo'lib ketdi. Shundan tushunib ololmadingiz? A bitta uxlab olib, kechasi maqsadlarim uxlatmayapti deb kibrlanma. Широкий у вас кругозор. Motivatsiya olishdim. Bay bay. Vafo, sevgi. Qatdan bilasiz uni, tanishingizmi? His qilyapman. Cho'kyapti. Gapdan his qildim. Yo'q. Sen ham his qilib yubording, ma'qul. Ha. Men Abdulaziznikini his qildim. Nimani? Problema. Yo, dard aladim. Ha, Ha, man ham shuni aytyapman-da. Kechasi menda ham shunaqa bo'lib turadi. Ne kulyapsiz? Kuladigan Ha, narsa. nima kulyapsan? Qani Kuladigan narsa Ne yo'q. kulyapsiz? Ixa? Voy-chu. Kulish shartmi endi? Kulish kerak emas. Серьезный inson. Ketdi, ketdi. Qo'ling, qo'ling. Suvingizdan iching. Qo'lingizdagi chiroyli ekan. Qayerdan olgansiz? Bu Charles Leclerc. Lekin Voh, hali ham shu turibdi, yiqib o'ta qol. Maksimalni chalib o'tishga harakat qilyapman. O'ta qol. Voy! Iqa. O't ketolmayapti bola. Biz Charles Leclercga. Yomon qilgan a, lekin a. Lekin o'zi ham qarab qo'yadi. Shu liklar keyin qidirib topolmagan ekan shu bolani. Yo'q. Qidirgan ekan, mashhur bo'lib ketganda. Men bo'lib ketganda. O'tkazib. Shuncha bundan oshiq cho'k. Yo'q, bo'ldi. Qolmadi boshqa. Yana qo'yib qo'yibdi. Hali o'tkazgani yo'q. Bechora. Bu ham bundan qilib, nima deysan, turibdi. Buning bilan kelib mana shu oshni bir mittimi, bonamur, damaschilar, avtobuschilar, gazelchilar, Bor ekan bunda. Damaschilar. Mohiy futbolchimi bu? Malika telefon, Mohiy futbolchi. qassoblar, скорый hadidi, Gentra hadidi, Oqtepa lavash xod, choyxonachi aka, kamazchilar, ipodromdagi Coca-Cola xod. Короче, opada plan bor ekan. Qanaqa? O'zbek ismli tugaydi-yu. Ha. Viloyatga o'tar ekanlar. Viloyatlar tugaydi-yu, shaharlarga o'tar ekanlar. Shaharlar tugaydi-yu, artistlarga o'tar ekanlar. Yo'q a. Geografiya bo'yicha ketaverar ekan. Mr. Beast deganni ko'rdingizmi? Oxirgi shu Mr. Beastni ko'rdim. Elon Musk aka. Yo'q, ha, voy, o'sha ismlar qolmadimi? Ana osham o'sha bir oydan beri turgandir. Ha, полный ichida ana. Biz ana shu oshni borib yeb, xalqni qutqarmoqchi edik, qutulaylik shu oshdan deb. Lekin adres yo'q, topolmadik. Yo'q a. Rostdan, ha, adres yo'q. Eng главный si adres qolib ketdi. По-моему. Voy. 2002-yilga tekkan bo'larmidingiz? Ikkita universitetda o'qiydi. Uka kerak emas menga. U bolaning har tomoni o'zgaribdi, faqat nigohlari o'zgarmabdi. Uka kerak emas deb 2002larni qalbini og'ritib qo'yibman. Xafa bo'lmanglar. Sevgi yosh tanlamaydi. O'ylab ko'rsa bo'ladi 2002larni. Xamir ichida go'sht. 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 Xamir yonida go'sht. Xamir yonida go'sht. Osh. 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 Yaxshi. Devor bilan gaplashib ketyapti. Да, to'g'ri, логически qarasa. Да. Voy, реально yo'q. Opa, yo'q. Bor-ku. O'zi to'xtadi. Yo'q. Voy. Dahshat. O, любой joyga tushib ketaverar ekan, a? Nima unaqa? Singiz tug'ilgan kuniga olib berish uchun ajoyib sovg'alar. Kitob. Ikkinchisi nima? Kitob, bu Snickersmi? Da? Ha, Snickers olib bering. Snickers bu kolbasa. Ha. Bilmadim, buni ko'rmaganman. Kalbasa, shu. Yeydi kolbasami? Kitobmi yo shashlikmi? Kitob, menimcha shashlik demagan-ku bu odam. Yo'q, shashlik bilan chiqqan. Shashlik. Yo'q, shashlik. To'rtta shashlik. Ha, bormi unaqa прикол ham? Прикол emas. To'g'ri gapirgan. O'zimga o'zim prank. Qiziqarli videolar uchun obuna bo'ling. Bo'ling. Voy, bu qayerda o'tirarding deyaptimi? Qayerda o'tirardingiz aka? Men mana bu yerda o'tirardim. Sizchi? Bilmasam, bo'sh joyda. Men mana bu yerda o'tirardim. Mana bu yerda o'tirardim. Mana bu yerda o'tirardim birinchisida. Nimaga unaqa tanlayapsiz? Просто instinkt aka. Mana bu yerda o'tirardim. Birovlardan uzoqroqda bo'lish uchun. Bunda ham mana bu yerda o'tirardim. Qanaqa? Bunda ham eng chetda o'tirardim. Chetroq. Chap tomonda yoki o'ng tomonda odam Aka, реально hozir mana shunday tursa qayerda o'tirgan bo'lardingiz? Mana bu yoqda, ana chapda. Mana bu yerdan o'rtaga. Ha? Hammani orasiga ham. A, bu yoqdachi? Men chetroqda bo'lardim. Bitta tomoningiz bo'sh хотя бы. Хотя бы chap tomonda. Men mana bu yerda o'tirardim. Nima farqi bor uni baribir Просто o'tirasiz. shunaqa мышление anaqasida. Eng burchakda. Bittachi O'rtada, o'rtada. ha, bo'sh joyga. Ha, bu qaytarilyapti-ku yana. Mana bu yerga aka. Na. Odamlar orasiga o'tirgandan ko'ra chetroqda o'tirgan yaxshiroq. Yo, bu qarang, mana bir xil tanladi mana bilan. Tanka ham tanladilar bir xil почти. Sistemasini tushunib oldim. Man o'tirib Yo, masalan, ikkita notanish odam bo'lsa, o'rtasiga borib o'tirmaysan-ku. Agar oxirgi burchagi bo'sh O'tirib bo'lsa, borib o'tirasan. Sanmi? Ha, chunki agar sizni qoningizni jadidlar qoni oxiri topdim, точка bor. Ha, akalar. Siz boshqacha. 85 kilolik jasadni hozir mana shu ko'taradi, ko'ramiz hozir. Arqonni qaranglar, baquvvat arqon, mana shu yoqqa yopishtiramiz. Voy, yomon deya ovozi bor. Endi buni qanaqa sug'urib olamiz bilmayman. Qani, ukam osil. Yig'gin, yig'gin, yig'gin. 85 kilo. Narsa bilan bosh ketdi. Yopishadi deb o'yladi shekilli, брат. Ko'taradi o'yladim, Ko'taradi deb magnitni. o'yladi. Yopishgan edi u. Yopishgani bilan ko'tarmadi-yu. Ozgina qolganda 85 kilolik jasadni magnit emas, odamlar ko'tarardi. Voy, to'g'ri. Mana do'stlar, mana shu joyda sekin такой легкий. Akalar, bizadan Bu rozi safar bo'linglar. mehmonlarimizni kelishdi endi. Ha. Ha, G'ayratbek va I harf. Abdulaziz. Biz jamoasi. Donat o'qiy olmaymiz. Biza Ha, bu safar donat sal cho'zilib ketib qoladi bo'lmasam. Keyingi safarga ikki hissa qilib, xudo xohlasa, o'qishga harakat qilamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Albatta, gapiring. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar, komment yozinglar. Gul bah bah bah. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, joninglar sog' bo'lsin akalar, bizadan rozi bo'linglar. Agar nimadir o'tgan bo'lsa, Ha, G'ayrat akalarni Hammamiz 10 ta hammamiz bundoq 10 ta seriyadan beri so'raysizlar. Hammalarni Mana yaxshi olib keldim. ko'ramiz akalar.